Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. She'rsevar, kitobsevar, ilmsevar aziz do'stlarim, birodarlarim, sizlarga o'qiydigan she'rimiz "Yolg'izman". Dini islomda ummat jon jigar. Opa singlim yo'q deb xafa bo'lmasman. Opa singlim yo'q deb xafa bo'lmayman. Ular yuzlab qator, ming yuzlab qator. Ular vasfin aytib sira tolmayman. So'zlari nuridan oq tonglar otar. Robbim berayotir jon jigarlarni. Allohga yetibdi munojat ohim. Aka uka, opa singil musulmon, birlikka rahnamo o'zi Allohim. Dunyoning ich-ichi, olis yaqini Ibrohim millati uchun vatandir. Muhammad ummati bir og'a ini. Din islom yo'lida bir jon, bir tandir. Musulmon eshigi barchaga ochiq. Musulmonning ehsoni ko'pdir to'ylari. Bir qo'l ko'ksida, bir qo'lda sochiq, mehmonga so'yilar qo'zi qo'ylari. Musulmon el yurtda tez topishadi. Erkaklari hamdard, ayollari ham. Ishonchda mukammal do'stga shoshadi. Beqiyos islomiy hayolari ham. Islomda yolg'izman deyishlik yo'q gap. Islomda birodar degan gap ulug'. Muhammad ummati dili bir ummat. Qayerda bo'lmasin odami qutlug'. Ishonch, e'tiqoddan yaralgan ummat sajda bilan Robga yaqinlashadi. Yaralgandan buyon aziz musulmon Rob uchun bir-birini sevib yashadi. Opa singlim yo'q deb xafa bo'lmayman. Mehr uyim to'ladir birodarlarga. Opa singlim yuzlab telefonimda ham, quyosh dilim fido dil diloramlarga. Inshaalloh, mashaalloh, yo Alloh. Islomda yolg'izman deyishlik yo'q gap. Muhammad ummatimiz, alhamdulillah, payg'ambar ummatiga kifoya Alloh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.